Bu filmdagi dam olish kurortida dahshatli voqealar sodir bo'lardi. Gap shundaki odamlar qanchalik katta jinoyat qilishmasin, ularning o'rniga klonlashtirilgan versiyalari javob berishardi. Film ozgina qo'rqinchli va dahshatliroq. Shuning uchun ham videoni boshlashdan oldin ko'ngli bo'shlar ko'rmasliklarni tavsiya qilamiz. Agarda ko'rishga qaror qilsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va videoni boshlashdan oldin like bosishingizdan chiqmasin. Videomiz homiysi esa Mostbet kompaniyasi. Hozirroq kommentariyga tushing va qisqa film promokodi orqali ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Demak, siz bilan qisqa metraj kanali, quloqchinlaringizni taqing va boshladik. Tanishing er-xotinlar James va Emma. Ular yaqindagina Lake Tahoe degan joyga dam olishga kelishadi. Turmush qurganliklariga uncha ham ko'p bo'lishiga qaramasdan, ularning o'rtasidagi munosabatlari uncha ham yaxshi emas edi va bu dam olish kunlari ular o'rtasidagi his-tuyg'ularni ozgina bo'lsa ham tiklaydi degan umidda edilar. Ular dam olishga kelgan mamlakat juda ham qashshoq edi. Mamlakat aholisi shunchaki yashashmasdi, ular yashab qolishga harakat qilishardi. Shuning uchun ham dam olish maskanining panjaralari himoya devori qilib o'ralishga qaramasdan ham u yerga oddiy aholi ba'zida bostirib kirib turishardi. James esa bostirish vaqtida ozgina qiziqib qarab ko'rmoqchi bo'ladi. Lekin uni u yerda Gabby ismli ayol kutib oldi. Bu sarq sochli qanchiqchi Jamesning yozuvchi ekanligini bilishini va uning san'at asarlaridan juda ham ta'sirotda ekanligini aytadi. James esa bundan hayron bo'ldi, chunki uning kitobi hech kim sotib olmasdan umuman olganda bankrotga uchragandi. Lekin shunday bo'lsa-da unga qizning gaplari juda ham yoqib tushadi. Chunki u kitobining davomini ham yozmoqchi edi-da. Shu kuni kechda oilalar kechki tushlikka chiqishadi. Shu yerda ma'lum bo'ldiki, sariq sochli qaychaning Albin ismli arxitektor eri ham bor ekan. Gabining o'zi esa aktrisa bo'lib pul topardi. Jamesning o'ziga keladigan bo'lsak, u 6 yildan beri hech narsa yozmagandi, chunki unga ilhom kelmasdi. Shu paytda Albin Jamesga shaharni aylanishni taklif qiladi. James esa ozgina qo'rqib, bu yaxshi fikr emasligini aytdi. Shunda Albin hech narsadan tashvishlanmasligini va hech narsa bo'lmasligini aytadi. Ertangi kun ham keldi. Oilalar bir plyajga kelishadi va u yerda dam olib, tunda havo sovib ketganligidan qaytib ketmoqchi bo'lishdi. Lekin yo'lda qaytayotib, James bir odamni urib yuboradi va shokka tushib, ular birdaniga mehmonxonaga qaytib kelishadi. Lekin tunda eshik taqqilashidan uyg'onishdi. Bu politsiya edi va ular gumonlanuvchining uyiga kelishgandi. James bilan Emmani politsiya mahkamasiga olib borishadi va ular ikkisini ajratishdi. U yerda Trish ismli detektiv Jamesning oldiga keldi va u Jamesga ularning qonunlariga ko'ra u qatl qilinishi, qatlni esa o'sha ular urib yuborgan fermerning 9 yoshli o'g'li ijro etishini aytadi. Shunda James unga bu juda ham katta jazoligi, shunchaki baxtsiz hodisani deb uni qatl qilinishi yaxshi ish emasligini aytdi. Shunda detektiv unga yana bir yo'li borligi va juda ham katta pul evaziga ularning mamlakati ajoyib bir qonun taklif qilishini aytadi. Gap shunda ediki, Jamesni klon qilishardi va o'sha klonni jazolash uchun jo'natishardi. Boshqa chorasi qolmagan James hammasiga rozi bo'lishga majbur bo'ldi. Doktorlar undan juda ham ko'p analizlar olishdi va klonlashtiriladigan xonaga olib kirishganlarida unda juda ham katta gallyutsinatsiyalar boshlanib, hushidan ketadi. O'ziga kelganida esa uning kloni tayyor ekanligini aytishadi va u klonda hattoki uning xotiralari ham saqlanib qolgandi. Bir necha soatdan so'ng qatl qilish marosimi boshlanadi va buni James bilan Emma ham kuzatib turishga majbur edilar. Shundan so'ng xonaga fermerning o'g'li qo'lida pichog'i bilan keldi va qatlni tugalladi. Xonaga qaytib kelgan Emma birdaniga talvasiga tushib, mamlakatdan tezroq ketish uchun narsalarini yig'a boshlaydi. Lekin Jamesga keladigan bo'lsak, u pasportini topa olmadi. Shuning uchun ham pastga tushib reseptsiyondan so'raganlarda ularda ham yo'q ekanligini aytishdi. Lekin ular dam olish kunlarini ozgina cho'zib berib, yordam bera olamiz deyishadi. O'sha yerdan ozgina uzoqlashmasdan uning yoniga Gabby keladi va hamma bo'lgan voqealardan juda ham katta afsusdaligini aytadi. Gabby unga aytib bera boshlaydi. Bundan bir necha yillar oldin u yeri bilan bu yerga ish masalasida kelishgan. Ularga bassen qurilishi topshirilgandi. Lekin eri Albinning e'tiborsizligi sababli qurilish vaqtida ikki ishchi halok bo'ladi. Shunda hukumat uning eriga ham xuddi Jamesga bergan taklifni taklif qilishgan.
Gabi yana aytib qoldi, juda ham boy turistlar bu yerga. Faqatgina o'z klonlarini o'ldirib, rohatlanish uchungina kelishadi. Buning oqibatida ular o'zlari uchun sirli jamiyat ham tuzib olishgandi. Va oroldagi oddiy aholini o'ldirib, rohatlanishardi. Guruh a'zolaridan biri bugunning o'zidayoq o'yinni ozgina jiddiylashtirishni taklif qiladi. Ya'ni ular bugun dam olish joyi kurortning egasining uyiga kirib, shunchaki ko'ngilxushlik uchun uni o'ldirishni taklif qilishdi. Lekin James bu yaxshi fikr emasligini va bunga qo'shilmasligini aytadi. Guruh a'zolari esa uni bosim yo'li bilan yoki shunchaki rozi qilishdi. Qo'qtinda ular qo'pol usulda uyga bostirib kirishadi. U yerda esa Gabi pistoletni o'qtalib, uy egasini vahshiylarcha o'ldirishni aytadi. Shunda Ahrana kirib qolib, bu janjalda Gabi uni otib o'ldiradi, Albin esa oyog'idan jarohat oldi. Shuning uchun ham ular mehmonxonaga qaytib borishga majbur bo'lishdi. Keyingi kun ham keldi. Guruh a'zolarining hammasini politsiya mahkamasiga olib borishadi va tergovchi ular qilgan ishni juda ham vahshiylik deb atadi. Va bu safar jazolanadiganlar ularning o'zlari bo'lishadi. Lekin qatl qilish vaqtida ma'lum bo'ldiki, bu ularning shunchaki klonlari edi va asosiy guruh o'lmagandi. Uyga qaytib kelgan James xotiniga bu yerdan ketishni xohlamasligini aytadi. Chunki bu yer unga yoqib qolgandi va uning yangi uyiga ham aylangandi. Keyingi safar Gabi bilan uchrashib esa Gabi unga qandaydir modda beradi. Va o'sha yerda xayolini olib, erkakdan yaxshigina foydalandi. Oradan bir qancha vaqt o'tib, James ulardan biriga ham aylandi. Va ular iste'mol qiladigan narsalarga o'rganib ham qolgandi. Yig'ilishdan birida erkaklardan biri detektivni tutib olib, narki dunyoga ravona qilishni taklif qiladi. Va guruh a'zolari o'ylanib o'tirmasdan birdaniga bunga rozi bo'lishdi. Ular detektivni qo'lga olishganlarida James yana chakib oladi va birdaniga o'z miyasini yo'qotdi. Lekin tasavvur ham qilmasdiki, u urayotgan odam aslida uning kloni edi. Shunda u nima qilib qo'yganligini o'zi tushunib, guruh a'zolari qanchalik xavfli ekanliklarini tushunadi va birdaniga pasportini olib, u yerdan quyon bo'lib qolmoqchi bo'ladi. Lekin yo'lda uni jinoyatchilar to'dasi yana tutib olishdi. Gabi unga qurol o'qtalib, orqaga qarab yurishini aytdi. James qochib ketishga harakat qildi, lekin Gabi uni ota boyoqdan yaralaydi. Lekin shunday bo'lsa-da, u asta-sekin yurib borib, bir kichik uychaga boradi. U yerda yashayotgan ikki ayol esa unga uylardan joy berishdi. Lekin afsuslar bo'lsinki, bu ham ularning o'yinining bir qismi edi xolos. Gabi unga jang qilishni taklif qiladi. Agarda u yutib chiqsa, guruhdan ketishi mumkin. Buning uchun esa u o'z kloni bilan jang qilib, uni o'ldirish kerak edi. James jang qilishni xohlamasligini va bu yerdan shunchaki ketishini xohlashini aytadi. Lekin klon unga hujum qilganda jang qilishdan boshqa chorasi qolmaydi va uni yengib ham chiqdi. Film shu bilan yakunlandiki, guruh a'zolari hammalari narsalarini yig'ishdi. Chunki ularning dam olish kunlari o'z nihoyasiga yetgandi. Guruh a'zolari u yerdan ketish uchun bilet sotib olishayotgan paytda James sekingina orqasiga burildi va o'sha mehmonxonaga qaytib bordi. Filmning ma'nosi shundan iboratki, har birimizning ichimizda ma'lum bir miqdorda yovuzlik yashaydi. Agarda biz shu yovuzlikni yengib o'ta olmasak, hammasini boshlagan nuqtamizga qayta-qayta kelaveramiz. Shu bilan esa filmimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda film sizga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Siz bilan sevimli qisqa film kanalingiz bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.